Conor McGregor rafiqasi haqida shunday deydi: Biz birgamiz. Mana 15 yil bo'ldi. Biz Irlandiyada, Dublindan 30 kilometr uzoqlikdagi ijaradagi kvartirada ishsizlik nafaqasidan olingan 188 yevroga yashardik. Menda ish yo'q edi, chunki butun vaqtimni zalda mashg'ulotlarga bag'ishlardim. Men albatta chempion bo'lishimga ishonganman va u ham hamisha menga ishongan. Pul yetishmovchiligiga qaramay, u mening to'g'ri ovqatlanishimga va kun tartibimga qat'iy rioya qilishimga harakat qilar edi. Buning uchun u o'zini butunlay bag'ishlagan. Men mashaqqatli mashg'ulotlardan charchab uyga qaytganimda, u har doim menga: "Conor, men bilaman, sen hammasini uddalaysan" derdi. Aynan xotinimning turtkisi menga mana shunday ulkan yutuqlarni taqdim etdi. Like bosishni va obuna bo'lishni unutmang. Videoni esa turmush o'rtog'ingizga yuborib qo'ying.